Assalomu alaykum barchaga xayrli kech. Siz kutgan, biz kutgan jonli ijro muxlislari kutgan kun keldi. Jonli battle yana sizning xonadoningiz mehmoni va sizning ro'parangizda ekanligimizdan bag'oyatda xursandmiz. Uzoq fursatlar mobaynida biz ijtimoiy tarmoqlar orqali, televideniya orqali bu kunni, bu ko'rsatuvni, bu ikki iste'dodning uchrashuvini e'lon qilib keldik, anonslar berib bordik va albatta bu ishtirokchilarimiz garchi yosh bo'lsa-da, o'ziga yarasha muxlislari bor ekanligini biz inkor eta olmaymiz, chunki ularga yaxshigina fikrlar bildirilishi boshlandi yurtdoshlarimiz tomonidan. Bugun ana shu kutilgan kunda ikkala ishtirokchilarimiz bir-birlari bilan aytishuv olib borishadi, mana shu jonli battle sahnasini qaysidir ma'noda yondirishadi deb ishonch bilan ayta olamiz. Xo'p, bugun bir-biri bilan ro'baro keladigan iste'dod egalari, Alloh yuqtirgan o'ziga yarasha san'at sohiblari, iste'dod egalari shay turishibdi. Men ularni birin-ketin sahnamizga taklif etsam bo'ladi. Demak, dastavval baxmallik yigit, o'zini muxlislariga ega bo'lgan yigit, garchi hali o'zbek san'at ostonasida endi ilk qadamlarni qo'yayotgan bo'lsa-da, tez orada umidimiz katta. Bu yigit ham o'zini muxlislariga, ko'p sonli muxlislariga ega bo'lib boradi. Baxmal farzandi Azamat G'oibnazarov. Assalomu alaykum. Azamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyat zo'r. Juda ham xotirjam, hech qanaqa hayajon sezilmayapti nazarimda-yu. Hayajon ichkarida bo'ladimi? Hayajon yo'q. Yo'qmi? Gap yo'q. Endi el xizmatlarida ko'p yurish hayajonlar ham yo'q bo'lib ketgan. Xo'p, Azamatga bugun aynan raqiblik qiladigan, hamkorlik qiladigan, sheriklik qiladigan desak ham bo'ladi. Yana bir iste'dod egasi, endi bu yigitimizni ko'proq Jizzax shahar hududi qo'llab-quvvatlaganini sezib turdim. Aynan Sharof Rashidov tumanida Jizzaxda o'ziga yarasha bir hudud borki, qalin harflar bilan aytiladigan hudud. Saraylik farzandi Murodjon Shoimjonov. Murodjon, assalomu alaykum. Xush ko'rdik. O'sha yuzdagi tabassum, mana o'sha tabassum qaysidir ma'noda insonni ichki xotirjamligini anglatadi. Men kechqurun ham o'sha ijtimoiy tarmoq sahifalarini kuzatib borganda o'z jamoangiz bilan xizmatda ekanligingizni, muxlislar qurshovida ekanligingizni ko'rdim. Buni aynan men butun Jizzax nomida aytmayapman, o'zlarining hududlariga yarasha muxlislari bor. O'sha hozir u qo'shiqlarga ham ko'rsatuv mobaynida to'xtalib o'tamiz. Mayli, nima bo'lganda ham omad tilaymiz. Xo'p, ishtirokchilarni kim baholab boradi? Har doimgi bizning hamkorimiz, bizning ustozimiz deb bemalol ishonch bilan aytamiz va albatta ishtirokchilarga kerak bo'lsa motivatsiya beradi, kerak bo'lsa dalda bo'ladi, kerak bo'lsa kamchiliklarni aytib, ularga pand nasihatni berib boradigan ajoyib inson. Fidoyi ustozlardan biri, Jizzax ixtisoslashtirilgan san'at maktabi katta o'qituvchisi, oliy toifali ustoz, o'z kasbining fidoyisi, ko'krak nishoni sovrindori Baxtiyor Abdullayev. Assalomu alaykum. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz jonli battle studiyasiga yarashasiz. Har doim sizni o'ziga yarasha o'rningiz bor. Siz endi mehmonni albatta to'rga taklif qilishga marhamat. Azizlar, jonli battleda bugun ikkala iste'dod egalari, ikkala o'ziga xos jonli ijroni ayta oladigan yoshlarimiz bir necha shartlar bo'yicha bellashadi. Va albatta siz ham ularni munosib tarzda o'zingizni qaysi ijodkorning ijrosi yoqsa munosib tarzda ovoz ham yo'llasangiz bo'ladi. Jizzax TRK Telegram manzili orqali ham bizni jonli efirda tomosha qilsangiz bo'ladi, ham o'z ularga ovozlaringizni yo'llasangiz bo'ladi. Mana ekran ostida hozir o'sha manzillar namoyon bo'lib turibdi. Telegram orqali kirib Jizzax TRK manziliga obuna bo'ling va albatta ishtirokchilarni qo'llab-quvvatlang. Bu ovozlar oldindan aytib o'taman, nisbiy. Bu shunchaki ishtirokchilarni qanchalik qo'llab-quvvatlashayotganini anglatadi, lekin haqiqiy bahoni, haqiqiy e'tirofni albatta biz ustozdan qabul qilib olamiz. Xo'p, birinchi shartimiz erkin mavzu. Ikkala ishtirokchilar ham xohlagan mavzuda qo'shiq aytishlari kerak bo'ladi. Xo'p, endi yosh nuqtai nazardan kim kattaroq? Azamat kattaroq. Azamatdan boshlay qolamiz. Endi avval akalar boshlab bersin, ha? Azamat, nima aytamiz birinchi shartda? Bugun ustozimiz Shohjahon Jo'rayevni Zebo qo'shig'ini tayyorlab kelganmiz.
O, qo'ldan kelgancha ijro qilgan. yaxshi asarlardan biri, ko'plab yurtdoshlarimiz bu qo'shiqni maza qilib tinglashadi. Murod, biz o'tirib buni tomosha qilib turamiz bo'lmasa. Mana bu yerda mikrofon bor, o'zim sizga yordam berib turaman. Mikrofonni shu o'rtaga taklif qilamiz. Bo'ladi. Azizlar, endi bugun bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Biz jonli efirdamiz. Shunday ekan, hamma narsa jonli kechadi. Bu yerda hech qanday montaj orqali kesib tashlanadigan joyi yo'q. Demak, tayyorsiz a? Musiqachilarimiz qo'llab-quvvatlashadi. Biz eshitamiz. Ko'zlaring domiga ilandim zebo. Ne kadar tiran, ne kadar mana. Bundan qutulmoqlik mushkuldir ammo. Qutulmoq istemez hayolim uçqun. Cano kipriklerin ok neyzeme otur. Ko'nglimda anvoyi hislar uyg'otur. Bilsam bu dunyoning eng dilbar siri, ko'zlaring tubida dirkinib yotur. Ko'zlaring domiga ilindim zebo. Ah, ne kadar tiran, ne kadar mana. Bundan qutulmoqlik mushkuldir ammo. Qutulmoq istemez hayolim uçqun. Bundan tortib olma sochlaring bilan, yutib yuborsa ham mayliga. Ko'zing mayliga roziman bir umrga man. Ko'zlaringda qolsam bo'lib mahbusiyan. Ko'zlaring domiga ilindim zebo. Oh, ne kadar tiran, ne kadar mana. Bundan qutulmoqlik mushkuldir ammo. Qutulmoq istemez hayolim uçqun.
zebo. Yashang, Azamat G'oyibnazarov. Menimcha qo'shiq barchaga manzur keldi. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, Azamat G'oyibnazarov ham Abdulla Qodiriy nomidagi Jizzax davlat pedagogika universitetini tamomlagan va albatta bugun Azamatning yonidagi sherigi, raqibi Murodjon Shoimjonov ham hozirgi paytda o'qiyapti Abdulla Qodiriy nomidagi Jizzax davlat pedagogika universitetida. Undan avval Glerda tahsil olgan. Bu yigit undan avval Jizzax ixtisoslashtirilgan san'at maktabida tahsil olgan. Yo'nalish birozgina farq qiladi. Bular endi ko'proq an'anaviy yo'nalish. Ana endi Murodjon keling, taklif qilaman. Azamat, siz bemalol o'tirib olsangiz bo'ladi mikrofonni qarshisiga. Xo'p, Murodjon, endi ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsam, bu yigitni men anchadan beri kuzatardim. Yo'nalishi akademik yo'nalish asosan, to'g'rimi? Akademik xonanda, lekin milliy o'sha an'anaviy yo'nalishlarni ham yaxshi ayta olishiga ishonchim komil. Xo'p, nima aytamiz? Nima eshitamiz birinchi? Bu ko'rsatuvga erkin mavzuga qo'shiq tanlashda sal o'ylandik va bir ikkita yaqinlarimiz taklifi bilan Jaloliddin Ahmadaliyevni Qiz qo'qonli qo'shig'ini sal o'zgartirish kiritib, Qiz saroyli deb aytganmiz. Bu qo'shiqni ma'lumot o'rnida aytib o'taman azizlar, bu qo'shiq qaysidir ma'noda Murodjonning imzosiga ham aylandi. Ko'p joylarda shu qo'shiqni so'rashyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Qolaversa ko'p o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yoki televideniya sahnasida ham aynan mana shu qo'shiq orqali shu qo'shiqni aytayotgan paytdagi bir boshqacha ko'ngildagi hissiyotlarni yetkazib bergan bo'lsa kerak. Qiz qo'qonlik, qiz saroylikka o'zgarib ketdi. O'zi aslida bu qo'shiqni birinchi marta tinglayotgan insonlar bu qiz saroylik deb aytilgan ekan deb ishonib qolishdi. Mayli, ijodga omad, shu qo'shiqni ko'pchilikning talab istagiga ko'ra birinchi shartga lozim topdim deyapti. Omad tilaymiz Murodjon. Marhamat. Darvoqe ko'rsatuvimiz jonli ketayotgani uchun hamma narsa jonli kechadi va ekran ostida ko'rib turishda bizni jonli ovoz berilyapti. Bu ovozlar aynan bugun g'olib yoki mag'lubni xalq etmaydi, shunchaki mana shu iste'dod egalarini qanchalik qo'llab-quvvatlayotganingizni anglatadi. Hali Murodjon ijroni boshlamasa, allaqachon 22% insonlar Murodjonga muxlislik qilishni boshlashgan. Bu menimcha mahalla. Hozirdan qani Murod, biz sen tomon deyishyapti. Mayli, ana endi ijroni eshitib, ijro bo'yicha ham baho bersangiz bo'ladi. Xo'p, demak, qiz qo'qonlik emas, qiz saroylik. Marhamat. Aytolmayin sevgisindir izhorida, yashirib pok tuyg'ulardan topganini kim ko'ribdi taqdirning bu anhorida. Oqib ketgan suvlar ortga qaytganini, umidlanib orzularin quchog'ida yonar hanuz saroblarning o'chog'ida. Biz tomonda to'ylar o'tdi xo'p davomli, hamon mendan sovch kutar qiz saroyli. To'ylar o'tdi biz tomonda xo'p davomli, to'ylar o'tdi sarpo keldi zar cho'ponli. Xo'p yomonlik qildim men, xo'p yomonlik, hamon mendan sovch kutar qiz saroyli. Soddaydi so'zlarimga ishongandi, ko'nglida men borman deya quvongandi. Men ku sevgi ko'yida hech yonmagandi, u yongandi sevgi deya u yongandi. Endi uning orzulari ro'yobi kech. Ayting barcha haq
haqiqatni kutmassin hech ishontirib qo'yganmidim gumonli hamon mendan sovchi kutar qiz saroyli to'ylar o'tdi biz tomonda xo'p davomli to'ylar o'tdi sarpo keldi zar cho'ponli xo'p yomonlik qildim men xo'p yomonlik hamon mendan sovchi kutar qiz saroyli istamadim ko'nglida ko'p qolishimni u aytmagan men aytganman nolishimni sovchilarni qaytararmish umid bilan kutar emish hamon meni taqdir ekan ikkimizni otdi ayron bu yakundir yo imtihon yoki pinhon biz tomonda to'ylar o'tdi xo'p davomli hamon mendan sovchi kutar qiz saroyli to'ylar o'tdi biz tomonda xo'p davomli to'ylar o'tdi sarpo keldi zar cho'ponli xo'p yomonlik qildim men xo'p yomonlik hamon mendan sovchi kutar qiz saroyli senga doim tilayman sog'lik omonlik peshonangga bitilsin yor saroyli eshitadigan qo'shiq o'zi shu kimgadir atalmagan bu qo'shiq degan xayolga ham borib qoldim hozir. Aynan o'sha inson ham eshitayotgan bo'lishi mumkin. Qiz saroy hali bo'ydoq yigit bo'lsa, atalgan joyi bor. Ha, atalgan joyi bor. Demak, u gap egasini topadi, balki topgan ham bo'lishi mumkin. Mayli nima bo'lganda ham ijro zo'r, menga yoqdi. O'tirib olsangiz bo'ladi, lekin haqiqiy xolis bahoni ana endi biz ustozdan eshitamiz. Azizlar, Baxtiyor Abdullayev bugun ko'rsatuvimizda o'ziga xos baholab berish vakolatini zimmalariga olganlar. Har doim ko'rsatuvimizning doimiy hamkori, murojaat o'tirib olsangiz bo'ladi. Baxtiyor aka, yoshlarga nima fikringiz bor? Yoshlar yaxshi. Bu Azamatjonni ko'pdan beri bilaman. Aha. Ko'p joylarda juri bo'lib o'tirganimizda ham qo'rqmaydi. Qanaqa ko'rik tanlovlar bo'lsa qatnashadi. Mana bir 10 yillab qoldi, kollejni bitirganingizga. Yaxshi. Reportajim yaxshi tanlangan. Ovozda sal charchash bor. Hozir endi to'y sezoni. Sezonlaring. Bu yaxshi. Yaxshi Azamatjon ham. Murojaat kelsa endi bu o'qimishli endi yoshligidan Glerda mana shu san'atda ichida katta bo'lgan bola. Akademik ijroda akademik vakolatiga tugatganlar. Shunday. Men yaqinda eshitib qoldim. Bir ba'zimdan ko'rib qoldim. Keyin dadalariga aytdim. Ovoz zo'r ekan, faqat milliy yo'nalishga o'tish uchun meni oldimga bir haftasiga bir marta bo'lsa ham borib tursinlar dedim. Yo, yaxshi kelib turibdilar. Ha, kelib turibdimi? Ha, milliy yo'nalishni ham ertaga joyiga qo'yib olsalar zo'r. Ovoz baquvvat ikkovlarida ham ijodlar bor. Hech bo'lmasa mana qo'shiqlarni so'zini o'zgartirib bo'lsam, shundan boshlanadi o'zi. Bizda ham shundan boshlangan. Ertaga yangi qo'shiqlar kutib qolamiz ikkovlaridan. Hop, birinchi shart yakuniga ko'ra kim endi sizga sal ustunroqdek tuyuldi? Ikkovlari ham bir xildek chiqishdi hozir. Bir xildek chiqishdi. Ha, bir xildek.
birinchi shartda baribir hayajon bo'ladi, ikkovlarda ham hayajon bo'ldi. Aha. Endi ikkovlarining yo'nalishlari ikki xil bo'lgani uchun ikkovlarini ham o'zlarining yo'nalishlariga yaxshi, ikkovlari ham. Ikkalasi ham demak o'zining yo'nalishini g'olibi hozircha. Hozircha o'zining yo'nalishini g'olibi. Endi sal hayajon bo'ldi, sal ovozlar qaltirash bo'ldi. Endi ikkinchi shartdan endi yaxshi bo'lib qolishadi hozir. Bo'ladi. Xo'p, azizlar, biz jonli battle davom etamiz. Ustoz, ya'ni ko'rsatuvimiz eksperti, ko'rsatuvimiz hakami ikkala ishtirokchilarni ham ayadilar. Hozirdan ularni o'sha motivatsiyasini tushirib tashlamay, ruhini tushirib yormay deb dedilar nazarimda, ya'ni bilmadim. Lekin ikkala ijro ham menga ham yoqdi, muxlis sifatida yaxshi qabul qildim. Qolaversa, bitta narsani alohida anglab yetish kerak. Hozir mana ko'rsatuv mobaynida yuborilayotgan ovozlar bu aynan kim yaxshi ijro etayotgani yoki kim unchalik yaxshi ijro etmayotganini anglatmaydi. Bu hech qanaqangi ko'rsatuvni taqdirini ham hal etmaydi. Bu shunchaki sizni ularni qo'llab-quvvatlagingizni anglatadi. Kimni bugun ko'proq yurtdoshlar qo'llab-quvvatlashyapti, kimni ijrosiga ko'proq moyillik bildirishyapti, o'shani anglatadi. Xo'p, endi ikkinchi shart bo'yicha yana bir bora sahnaga taklif qilamiz. Ikkinchi shart, azizlar, ana endi bir-birlariga vazifa berishlari kerak bo'ladi. Murodjon Azamatga, Azamat Murodjonga. Bu safar endi kimdan boshlaymiz? Bu safar men boshlab beraman endi. Azamat akam birinchi shartni boshlab Bo'ladimi berdilar. Azamat? Mayli, mayli. Bo'ldi. Murodjonga nima vazifa beramiz? Qanaqa qo'shiq aytib bersin sizni qoyil qoldirish uchun? Murodjonni hozir ustoz ham ta'kidlab o'tdilar, ovozi akademik xonandalikda. Men o'zim ham akademik xonandalikda o'qiganman institutda. Tushunasiz? Ha, lekin davom ettira olmaganman. Baribir ovoz an'anaviy ketib qolgan. Nimaga davom ettira olmagansiz? Sababi boshlang'ich fundament deymizki, o'sha an'anaviy bo'lgan. Ha, poydevor an'anaviy. O'shaning uchun u tomonga ketmagan. Murodjon, Siz an'anaviy xonanda sifatida sizga qaysi biri murakkabroq? An'anaviy qiyinroqmi, akademik qiyinroqmi? ikkalasining ham o'zining o'rni bor. Aha. Ikkalasining o'zining o'rni bor. Bo'pti. Nima vazifa beramiz? Ikkinchi shart bo'yichami? Murodjonga shu o'zini ovozini ko'rsataman deydigan bitta qo'shiq eshitib qoldim men. Instagram tarmog'iga ham bir parcha qo'ygan ekan. Adashmasam, "Emore" degan bir qo'shig'ingiz bormidi? Ha, omore. Omore. Bor. O'shandan bir eshitsak. Bo'ladimi, Murod? Murodni jon tomirga tushdingiz-da o'zi. Yo'qadigan qo'shiqlarni tanlab berasiz. Siz bunga muammo yaratishingiz kerak edi aslida. Ha, muammo yaratmaymiz. Bo'ldi, Murod, shu qo'shiqni endi yurtdoshlarimiz qaysi qo'shiq ekan deb eslamayotgan bo'lsa, hozir birgalikda eshitamiz, eslaymiz. Bu safar birinchi shartni Murodjon boshlab beryapti. Azamatga qanaqa vazifa beramiz? Birato'la bilib qo'yaylik, Azamat ham o'zini ruhan tayyorlab o'tirsin. Bularni ovoz imkoniyatlarini hozir eshitib o'tirdim. Shohjahon Jo'rayev, Botir Qodirovga o'xshab ketar ekanlar. Botir Qodirov bir qo'shiqda aytib chiqdilar, o'zgartirib, oyning 15i qorong'u, 15 yorug'mi? O'sha asarda bilsangiz agar ijro qilib bering. Bilasiz, ijro etganmisiz o'zi tadbirlarda? Ha, ijro qilganmiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Siz buni ayaganingiz, bu ham siz ham bular ham sizni ayadilar nazarimda, chunki o'sha qiyin bo'lmagan, muammo yaratmaydigan qo'shiqlarni aytishdi. Bo'ldi. Bu qo'shiq o'zi ilgari Muhriddin Xoliqov repertuaridan, undan keyin Ozodbek Nazarbekov ham ijro etgan va undan keyin Botir Qodirov o'zining yo'nalishida ijro etdi. Bugun Azamat G'oyibnazarov o'zining yo'nalishida ijro etsa kerak. Xo'p, sizga omad tilaymiz, eshitamiz. Marhamat, Azamat, o'tib turamiz. Песни
поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу и детские сказки на синих ладонях несет корабли. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом малым вместе с собой. Море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом малым вместе с собой, собой возьми с Gap yo'q. Ana endi Murodjon o'zini topgandek bo'ldi. Haqiqatdan ham azamat bilib beribsiz. O'zini endi haqiqiy yuzini ko'rsatdi deymiz, o'zini iste'dodini ko'rsatdi. Juda ham tushgan qo'shiq. Gap yo'q. O'zim muxlis bo'lib qoldim. Endi ilgari ham ko'p kuzatgan bo'lsam-da, lekin bu qo'shig'ingizni boshdan oxirigacha eshitmagan ekanman. Xo'p, sizga rahmat, Azamat, marhamat. Sizni sahnaga taklif qilamiz, mikrofonni Azamatga hadya etamiz. Azizlar, mabodo shu o'rinda yodimga tushib qoldi. Jonli battle ko'rsatuv bilan hamkorlik qilishni istagan homiylar bo'lsa, biz bajonidil ular bilan o'zaro kelishuv asosida hamkorlik qilishga tayyormiz. Bemalol bizga yozib qoldirsangiz bo'ladi izohlaringiz. Ana endi esa ikkinchi shartning ikkinchi ijrosi Azamat G'oyibnazarov oyning 15i qorong'i, 15i yorug'. Endi yorug' kunlar kelayotgan bo'lishi ham mumkin Azamat. Eshitamiz, marhamat. Toshlarning chiroyi lola gul ohu bilan xasta ko'nglimning quvonchi kamon obro' bilan naylayin dardimga parvo qilmading kulgu bilan oyning 15i qorong'u 15i yog'du bilan umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan dardu hijron ezdi bag'rim naylayin shomu sabah shul ekan sevgan sevishgan qismati jabru jafo qanchalar
aylasam yurak xon xiyla arz bo'lmas ado zahmati ishqda erursa zahmati shirdur davo chunki og'uning shifosi deydilar orzu bilan Bağladım mehrin ipi Könlüme yattım oylama Aşkara iş giderdim Siz uyatip oylamang Gayretini yasiz asla Ki hayatip oylamang Zahmeti ishqda erursa Zahmeti shirdur davo Çünkü ağuning shifosi deydilar ohu bilan oyning 15i qorong'u 15i yog'du bilan umrini oshiq hamisha o'tkazar orzu bilan o'tkazar orzu bilan o'tkazar orzu bilan Azamat G'oibnazarov, siz sayzlar jonli batlni jonli efirda tomosha qilyapsiz. Azamatga rahmat deb qolamiz. Bu qo'shiqni yuqorida aytdim, Muhriddin Xoliqov tomonidan yaratildi, undan keyin Ozodbek Nazarbekov talqinida kuylandi, Botir Qodirov talqinida kuylandi, hozir esa Azamat G'oibnazarov talqinida kuylandi. Bu qo'shiq sizga 15 yorug'lik olib keladimi, qorong'ulik olib keladimi? Endi hozir hakamdan so'rab bilib olamiz, o'tirib oling. Xo'p, Baxtiyor aka, mana ikkala ijroni ham eshitdingiz. Ikkala ijro ham endi sizda o'ziga xos baribir taassurot qoldirgan bo'lish kerak. Endi ikkinchi shartda ayash yoki yon bosish bo'lmasin. Bemalol haddingiz sig'ib, shogirdlaringiz qatori yigitlar, agar kamchiliklar bo'lsa, kamchiliklar, yutuqlar bo'lsa, yutuqlarni eshitamiz. Endi bu jonli battle'ga chiqishdi o'zi bo'lmaydi. Aha. Hozir promo ketyapti. Jonli efirdagi biz. Kamida 6 ta viloyat butun jahon ko'ryapti YouTube sahifasida. Albatta bizni internet orqali, Jizzax TRK manzili orqali ham tomosha qilishyapti. O'zi bo'lmaydi bu yerga chiqishdi. Hozir haqiqiy o'zlarining yo'nalishlarini mana ikkinchi turda ko'rsatishdi. Qanday nimaga qodirliklarini. Ikkovlar ham o'zlarining yo'nalishlariga yaxshi. Endi ayb qidiramansa qidirilaveradi, lekin hozirgi jonli ijro yo'qolib borayotgan paytda mana bu qayerda konsertlarda bo'ladimi, marosimlarda bo'ladimi, yo'qolib borayotgan paytda mana yurib yutib mana shu yerga chiqib, men chiqaman deb, men aytaman, qo'shiqda jonli aytaman deb ikkovlar mana shu yerga kelib turgan o'zi katta narsa, katta ish bu. Ikkovlar ham o'zlarining yo'nalishlarida yaxshi kuylashdi hozir. Endi ball berish nima? Bu oldin ko'rsatuvlarda ham aytganman. Hofizni o'zini imkoniyatiga yarasha Alloh tomonidan imkoniyat beriladi. O'shani chiroyli qilib xalqqa yetkazib berish asosan. Salgina kamchiliklari bor. Endi kamchilik emas, bu to'g'rilab ketsa bo'layotgan narsa. Sal yurak sal kamroq yetishmayapti. Ana yurakdan keyin
o'zi qo'yib yuborib ana harf talaffuzlarida unli untosh tovushlarni harflarni talaffuzida ana shu keyin nima o'sha qo'shiqqa moslashib kuylashda artikulatsiya deydi aktyorskiy mahorat ham kerak baribir sahnada ana shu zritelga yetkazib berishda o'sha ham katta rol o'ynaydi ana shu mayda mayda kamchiliklar bor uni keyingi yana o'zaro kamchiliklarni keyin o'zimiz gaplashib olamiz hammaga aytish shart emas Murodda qanaqa shogirdlarimiz- kamchiliklar kuzatildi Murodjonda yo'q o'zini yo'nalishida zo'r maza qildik o'zini yo'nalishida hozir eshitib maza qildim ovoz baquvvat ovozi tembr kuchli yaxshi Azamatjonda ham o'zini yo'nalishi yaxshi zo'r ijod davom ettirish endi xulosa beradigan bo'lsak bu shartda kimni siz nima deydi yuragim jizilladi deb hisoblaysiz ikkovlari ham o'zlarini yo'llariga yaxshi bo'ldi Ha? yaxshi yana tenglik yana teng mayli biz bu endi hakamni biz Yana teng. fikrini o'zgartirmaymiz chunki bu bunaqa vakolatga ega emasmiz Baxtiyor akam endi bu ko'rsatuvni eksperti nimani ravo ko'rsalar biz mana shu narsaga ko'namiz O'zlarini hop ana yo'nalishlari endi uchinchi shartda balki nimadir yana balki fikrlaringiz bo'lsa ushlab aytasiz olamiz uchinchi shartda uchinchi shartda ikkalarni ham taklif qilamiz uchinchi shartda ayamaylik lekin ikkalasini ham mayli ho'p yana bitta mikrofon bizga kerak bo'ladi ikkita mikrofon bor uchinchi shart azizlar men tomonidan beriladi men tomonidan bularga vazifa ya'ni qo'shiq bir taklif beriladi ochig'i mayli hozir Baxtiyor akam berayotgan bularga daldani motivatsiyani ko'rib bu yigitlarni qiyin ahvolga solgandan ko'ra ularga haqiqiy ma'noda bir yordam bergan ma'qulroq degan fikrga keldim imkon qadar ularga o'sha ovozlari yo'nalishiga mos keladigan bir qo'shiqni tanlash kerak ekan degan qarorga keldim masalan men ham bu vaziyatdan kelib chiqib ularga misol uchun yo Komiljon Otaniyozov asarlaridan taklif qilmoqchi emasman yoki bo'lmasam o'sha Qurbon ularni so'ramayman lekin aynan ularni o'sha diapazonlardan kelib chiqqan holatda o'sha ovoz imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda agar yo'q demasanglar bugun aynan o'sha o'zbek san'atini afsonasi Yalla guruhi Farruh Zokirov repertuariga yuzlanamiz agar yo'q demasanglar o'z eshitib turasizlarmi yo'q mayli qo'shiqni e'lon qilaman men Ha. endi sizlarga hozir Chindo'rin desam bo'lib ketadi kerak ana u eslab degan qo'shiq bor-ku eslab o'rmonlarga qo'nar oqshom Azamat eshitganmisiz ijro etganmiz ijro etganmiz aytganmisiz endi men qishloqni bolasiman-ku qo'y boqib yurgan payt faqat shuni ijro qilganmizda rostdan Murod sizchi ozroq bilaman lekin va so'zlarini bilasizmi So'zlari so'zlar ho'p azizlar mana shu qo'shiq Baxtiyorga qarshilik yo'qmi shu qo'shiqni endi mayli yengilroq qo'shiq endi nima deydi desertida bu birinchi ikkinchi ovqat yeb oldik desertiga mana shu qo'shiqni bir hazm bo'lishi kerak hazm bo'lishi kerak eshitamizda undan keyin yana ijrochilarga bo'lgan munosib fikrlarni eshitamiz musiqachilarga alohida e'tirof respekt demoqchiman musiqachilar har doim qiyin vaziyatdan ijrochilarni olib chiqib ketadigan san'atini ustalari o'zini kasbini ustalari alohida rahmat deb qo'ymoqchiman mana ekran orqali ko'ryapsizlar bizni ko'p bora mana shu jonli batlda qo'llab quvvatlayotgan jamoa bular ho'p demak Yalla repertuaridan eslab qo'shig'ini eshitamiz O'rmonlarga qo'nar oqshom go'zaldir olam menda yo'q orom tatimas bir tab yo'qsan jonim yo'qsan dildor so'zlari bahor dilim intizor na bir xat eslab sog'inamiz olis olis
Yillar o'tib, yillar o'tib, bog'lar ochilib, sho'xliklar qaytib kelganday bo'lib, sochlarimga yoqsa ham qor, sevgim bir bahor, kuylasa takror qo'limdagi tor. Eslab, eslab sog'inaman, olis, olis ilk sevgimni. Eslab, eslab sog'inamiz, olis, olis ilk sevgimiz. Ramiz ikkala ishtirokchilarga. Rahmat, mana bu qarsak sizlar uchun. Lekin men ekspertga so'z berishdan avval kamchiliklarni aytib o'tmoqchiman. Ikkalari ham so'zini bilishmas ekan. To'g'risi bilishmas ekan. Chunki o'rmonlardan keyin o'rtamizda bo'lardi. Birinchidan o'rtamizda xafalik bor degan joylar bo'lardi. Endi mayli, so'zlarini amallashdi, yasashdi, lekin agar bugun Farruh Zokirov o'zlari ko'rganda, bilmadim, menimcha peshinlarida ter oqsa kerak. Mayli, nima bo'lganda ham endi jonli efirdamiz azizlar. Jonli vaziyatdan kelib chiqqan holatda aynan yo'q demasdan ijro etib berishdi. Bu 3-shart duet shaklida, aychuv shaklida aytiladigan qo'shiq edi. Baxtiyor aka, nima deysiz endi ijrochilarga? Endi haqiqiy batl bo'ldi-da. Ha, endi sal o'xshadi. Bularning xabari ham yo'q ekan bu qo'shiqda aytishgan. Endi sal oldinroq aytib qo'yganingizda bular sal so'zlarni ko'rib, anaqa qilishardi. Lekin haqiqiy bo'ldi, lekin uddalashdi. Uddalashdi. Chunki bular ham anchadan bir qo'shiq kuylab yuribdi. Eshitganman Farruh Zokirovning afsona, ularni har bitta repertuarini faqat san'atkorlar emas, oddiy insonlar ham yoddan bilishadi. Mana shunday asarlar yalla guruh tomonidan ijro etilgan. Yaxshi uddalashdi. Ha, bundan keyin oldinroq aytib qo'yish kerak edi. Jonli efir bo'lsa. Lekin men o'zim bo'lganimda ham hozir adashardim so'zda. Ha, endi siz ustoz an'anaviy yo'nalish bo'yicha ijro etib. Ha, lekin ana shu hozir ijroda ikkolar yo'llari bilinib qoldi. An'anaviyga tortdi, vokalga tortdi. Lekin ikkolar ham yomon chiqmadi. Ikkolarniki ham, buni o'zini yo'lda ham, milliy yo'lda ham chiroyli chiqdi. Xo'p. Ikkolarniki ham. Endi keling, yana ham o'sha kamchiliklarni, ko'ngildagi kemtiklarni to'ldirishga harakat qilamiz. Vokalistni bu yoqqa, an'anaviychini bu yoqqa taklif qilamizda. Mayli, tomoshabinlar bugun kim yutib, kim mag'lub bo'lishidan emas, jonli ijrodan bahramand bo'lishdan. Men ozgina shu akapella degan bir o'zim talab qo'ymoqchiman. Akapella ya'ni musiqasiz nimadir ovozda ijro etib berish, ozgina xirgoyi qilib berish, bu kutilmagan taklif, endi kutilmagan talab. O'shaning uchun nimadir xohlasangiz katta ashula aytib bering, katta ashuladan parcha aytib bering. Xohlasangiz nimadir mug'omini ijro etib bering, xohlasangiz o'zlarini o'zingiz yo'nalishingiz, ovozingizga tushadigan narsa ijro etib bering ki biz qoyil qolaylik. Ha? Murodjondan bo'lsin. Kutilmagan bo'lib qoldi, kutilmagan zarba deydi-ku. Hop, La notasini shunday bo'lsa. la notani o'sha bering. Opera ijro qilib beraman. Vasiqasi bor endi, oyxon menga yor endi. Maysara xonosh damlab, shu tun menga zor endi, shu tun menga zor endi. Oling mulla do'st kalitini, kavlab ko'ring ham yonni. Xemmer yo'q ham yonda, olmay qo'ying jononni.
olmay qo'ying jononni oyxon ila har tunda qilsam yallalar yallalar oh yallalar ah urgilayin deyman jonim berayin deyman oh urgilayin deyman jonim berayin deyman Endi shu suvda baliqdek suzganday bo'ldi. Endi o'zini yo'nalishini da ijro etdi. Xo'p, Azamat, siz nima bilandir bizni qoyil qoldirasiz? Endi qo'ldan kelgancha ijro qilib beramiz. Si notasini berib turamiz. Tomoshabinlardan so'zida, ohangida kamchilik bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz. Biz hali yoshmiz. Bir o'lkaki sana ko'rmasana quyosh sog'inar. Bir o'lkaki sal ko'rmasana quyosh sog'inar. Bir o'lkaki g'ayratidan asabiy chaqnar. Bir o'lkaki qishlarda shivirlar bahor. Yaratildi bir shoh asar, ajib bir doston. G'adr budur mehnat quli yaratgan uni. Kelajakning bahoridan olingan kun o'qimasin uning ismi O'zbekiston. Bir o'lkaki qishlarda shivirlar Quyosh nuring deb ketardi. Shunaqa joyi bor edi. Rahmat, Baxtiyorga keling, siz ham yonimizga, safimizga keling. Bugun ishtirokchilarni qo'llab-quvvatlagan ustoz. Mana endi bu oxiri nima deydi, ko'ngildagi kemtiklarni to'ldirib oldik-da. Endi bularga ham imkoniyat berdik. Nima deyalasiz ikkita yoshlarimiz haqida? Bugungi kamchiliklari, xatolari, yutuqlari umumiy yoshlarimizni tabriklaymiz. Mana Jonli batalga shunchalik chiqib, mana xalqimizga qo'rqmasdan mana sahnaga qolgan san'atkorlarimizni ham yoshlarni taklif qilamiz. Mana sahnaga taklif qilamiz. Kelishsin, xalq ularning ijodidan bahramand bo'lsin. Endi konsertlarda, marosimlarda kuylanayotgan qo'shiqlarni endi hamma ham bilib qoldi. Nima qaysi fonogramma aytyapti, qaysi jonli aytyapti. Lekin o'sha fonogrammada kuylab yurgan qo'shiqchilarimiz ham jonli ijroda yaxshi aytishadi. Hech bo'lmasa mana shu sahnadan turib xalqimizga o'zlarining kimliklarini ko'rsatsin, qanday san'atkorliklarini. Mana xuddi mana shu yigitlarga o'xshagan bularni mana fonogramma aytib yuradi. Jonli ijroda ham mana aytishar ekan, yaxshi. Kamchiliklar bor. Ikkovlarda ham bor. Hozir o'zimiz gaplashib olamiz. Hali ustimizda ishlaymiz, hali
Xulosa qilib bugun ijro ikkalari mahorati. qaysi biri baland, qaysi biri past yoki qaysi biri ikkalasi ham teng kuchli. Ikkovlari ham teng. Hozirgi sahnada ikkovlari ham teng ijro etishdi. Teng daraja. Teng daraja, lekin bilaman imkoniyatlari bundan ham zo'r. Ikkovlarida ham, chunki ovoz bor, tembr bor, yurak bor, dard bor. Faqat o'sha ijro mahorati, hofizona ijro mahorati zo'r bo'lsa, Xudo xolasa kelajak oldinda sizlarniki. Sog' bo'ling. Fikr uchun rahmat Baxtiyor aka. Azamatga ham, Murodjonga ham omad tilab qolamiz azizlar. Bular shaxt bilan ko'pchilik hozir yurak betlab chiqolmayotgan paytda mana shu shaxt bilan jonli batlda bir-birlarini raqib sifatida sinab bemalol kelishdi. Ularga alohida rahmat deb qolamiz va jonli batlda bizni qo'llab-quvvatlab turgan musiqachilarimizga, sozanda yigitlarimizga va kadr ortida ishlagan juda ham katta jamoat Jizzax teleradio kanal davlat muassasasining operatorlari, video muhandislari, montajchilari, rejissyorimiz, muharrirlarga ham katta rahmat deb qolamiz. Efir kuzatuvchilari alohida e'tirof etilishi kerak. Hammaga rahmat azizlar. Jonli batlni kuzatib boring. Hali yana mana shunaqangi o'ziga ishongan yoshlarni biz mana shu badiiy maydonimizda, sahnamizda kutib qolamiz. Ishtirok uchun yana bir bora rahmat. Yana kelish imkoniyatini saqlab qolasizlar. Ko'rishguncha azizlar, salomat bo'ling.